Salom. Salom. Kimsiz? Nima xizmat? Men o'lim farishtasiman. Joningni olgani keldim. Hazillashmasangchi, birodar, mana bu inson o'zini Azroilman deb, seni joningni olgani kelganman deydi. Qaysi odam? Kallang joyidami? Ha, men hali o'lishga juda ham yoshlik qilaman. Qancha yoshlarni jonini oldim. Navbat seniki. Iltimos, menga bir imkon bering. Atigi bir martagina. Yo'q, bu qabul qilinmaydi. Ketamiz. Faqatgina 3 yil. Mayli. Senga 3 yil muddat beraman. 3 yildan keyin ko'rishamiz. 3 yil. 3 yil vaqtim bor. Shunday reja qilamanki, istasang ham jonimni ololmaysan. Ha, vaqting bo'ldi. Ketamiz. Nima? Demak, meni bu yerdan ham topdingmi? Endi qayerda, qachon, farqi yo'q. Bilasanmi, men nega uchuvchi bo'ldim? Agar sen meni jonimni bu yerda olsang, samolyotda 300 ta odam bor. Ularning holi nima bo'ladi? 3 yilda hammangizni bir yerga yig'ish oson bo'lmadi.